Kelmadi, bu. Necha minut qoldi ekan? Bu mana 1 minut qolibdi, kelyapti ekan. Shabnamlar jilo berur husniga, qora sochi jamalak, arg'amchi tola ko'rdim. Ye, да ну. Bizni qaynota chaqirganmi? Biznes klassga yurayotgan bo'ptimi bu? Ye, kuyov? Bu mashinani qayerdan oldingiz? Biznes chaqirgani sizdan boshqa odam yo'qmi? O'tiring endi chaqirganingizdan keyin. Kuyov, qarang, shuncha bizneslar qolib siz kelganingizda. Juda ham omadlisizda. O'zi как раз men ham sizlarni sog'inuvdim. Haydan ketdik. Qanday sog'inasiz? Har kun bizanka bo'lsangiz. Biz ham bir sog'inishga ulguraylik. Ha, sog'inasiz, sog'inasiz, kuyov siz ham. Manday qaynotangiz bor. Ye, bu yoqqa suv qo'ymagansizmi? Bor edi, sizni ko'rib olib qo'ydim. Ichib qo'ysangiz har bitta odamga yangi qo'yaveramanmi? Yomon bir pastsizda, kuyov. Ha, ketdik bo'lmasa sizdan tezroq qutulay qani. Qayerga borasiz o'zi? Ye, man uyimni betga berganmisiz? Ha, sizni uyingizga borayotgandim. A bir cho'milib ketamanmi degandim-da, kuyov. Obbo, har kun yuvinasiz, lekin hech toza bo'lmaysiz-da. Ana keldik bo'ldi. Kuyov, o'zimni uyimga olib keldingizmi? Bizanka aholi svet yongan yo'q, o'sha cho'milganingizdan beri. Umid qilyotma. Uyingizga borishimni xohlamaysiz-da, kuyov. Yomon bir qattiqsizda. Shu mashina ishlarim ko'p, men ketishim kerak. Eshikni ochib bermaysizmi? Sulton Sulaymonmisiz, men sizga eshik ochib beraman. Gapni ko'paytirmayda tushing. Xotinim bo'lsa o'zi ochib beradi eshikni. Kuyovam olib kelib uyga taylab ketdi. Endi kimnikiga borsam ekan? Ye, qudam qarga ekan. Ko'zlari qop qora sal. Zo'r qiladi. Dada, Baqirmagin. Ye, qayerga yuribsan? Kimni olib kelding yana? Iye dada, o'sha kun olib kelgan o'rtog'imga Toshkentdan. O'sha bu. Amaki, endi tanidingizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, esladim. O'tgan safar oshga bora olmadim, sanidim. Asilbek bir gastinsa pastinsa quramizmi, nima deysan? Baribir og'aynilaring ko'p kelyapti-da. Mehmonsiz ko'nglingizga olmang lekin. Mayli. Sevgi tugadi. Endi ko'chaga qaytamiz. Bu uyni Amirkon maqsadga qaytasan. Uyni buzib boshdan quramiz. Ye, nos kimga kelgan? Ye, noshta ko'rsan? Nos dadamnikiga o'xshab, dadamniki emasmi? Ko'rsalar gapiradi lekin. Asilbek! Ana o'zlari aytib kelyapti. Asilbek, men nosimni ko'rmadingmi? Joyi yo'q ekanda. Yo, dada, men olganman, men chakmaymanki. San chakmasang, oying chakmasa, qudam chakadimi? Qaynatam chakmaylar-ki, dada. Biz ham olganmiz yo'qmi? Yo, men olmaganman. San olmagan bo'lsang, yana kim bo'lishi mumkin? San nima ko'zing orqaga ketyapti? Ha, bo'pti, mayli, men o'zim qidirib ko'ray qani bir. Asilbekni chaqirib toplarni ko'mdirmasam, quriydi bu toplar. Oh, qutulib qoldim. Yomg'ir yog'yaptimi? Hozir suvni ichiga olib kiraveraman man.